Qo'nqi kuyovingiz mani urib, uydan haydab yubordi. Nima? Hozir man borib uni. Kuyovingiz oldiga borishingiz shart emas. A? Qo'lingizni oling. Uzr, yomon tegmadimi? Uyingizga ekanmi, chuquri ko'rsin. Yo'l kiraga puling bormidi? Yaxshi yetib oling, kennoyi. Oyi, bekor qaychi quda bo'lganmiz. Nuqul qudalar bir-birimizga qarab ish tutamiz. Nima, xalaqit beryapmanmi? Yo'q, mazza-yu, просто san kelganingda keling ketishi yomonda. Shalpaymasdan tush oldimga. Quda, hoy quda. Ye, kelinglar, oyi. Quda xola. Ha, quda, qizimizni sizga mushoq qilib urish uchun bergan ekanmiz-da. Oyi. Ha, biz ham qizimizni koptokka o'xshab tepishinglar uchun bergan ekanmiz-da. E, qitiqlama. Voy quda, o'rgilay hazillashaman-da. Qani kelin, bitta choy damlangchi. Ha, mayli, qo'yavering, bizani kelin damlab beradi. Bora qoling, kelin. Boshlandi. Keldingmi? Mandan xafamisan? Aka, voy vo, oshxonani ahvolini qaranglar. Man qizlik davrimda chinni chiroq qilib olib o'tirar edim. Ha, Sardor aka, men ham uyga borganda ko'rdim oshxonani, qo'rqib qochib chiqib ketdim. E, keling bo'ladi, sani qaynisi. E, xullas, o'zinglar hal qilinglar. Choy qani endi? Quda, xafa bo'lmaysiz, kelinim sal beparosatroq-da. Voy quda, sirayam xijolat bo'lmang. Mani kelinim siznikidan battar. G'irt mol. Voy quda, shunaqa aqlli, shunaqa chiroyli qiz tarbiya qilgansiz. Sizga ming rahmat. Voy aylaning quda, voy sizni qizingizni ta'riflashga til ojiz. O'ynoning, sassiqcha. Ha, bo'pti opa, yaxshi yetib olinglar. Voy quda, kenja o'g'lingizmi? Ha, buni ham uylantirishimiz kerak, qiz qidiryapmiz. Voy, meni kichkina qizim ham yaqinda o'qishni bitirdi. Yo'q, faqat bu emas.